Do'stlar, yaxshimisizlar? Mana Minskcha keyin moped so'rayotgandinglar, mana moped. Hozir bir boshdan boshlaymiz. Minskdan boshlaylikchi. Заводской краски ekan. Tex pasporti bor ekan. Motor ochilmagan. Motori ochilmagan ekan. Arqa balon yangimi deyman, Petroshina. Almashgan yangi rossiyskiy. Ha. Petroshina. Ha, hozir egasi bir boshdan boshlaydi. Olli o'ziniki zo'r turibdi. Olli o'ziniki zo'r. Mana bular ishlaydimi hammasi? Spidometr. Ha, bu ham ishlaydi, ha? O'zini yurgani shu turadi. Mana shu 5143,5. Ha, kraskachalarini sal mana bunday mana bu shilingan joylari ana qilingan ekan. Yili necha ekan? 85. 85. Kreplenali yorilmagan. Motor kreplenalari. Aha. Ha, tex pasportchasi bunaqa ekan, hamma narsasi tushadi, ha, o'zi. Ha, o'ziniki. Nomer, rama, pama hammasi. Ha? Shu eski eski gulshitirchi ekan. Ha, bir zavod qilingchi. Поворотниklarini yoqingchi. Qarasi, поворотникlar ham yonadi, ha? Bitta gaz berish kerak deyman. Bitta gaz bermasangiz yonmaydi. Bitta gaz bering. Ha, bo'ldi, yonyapti, yonyapti. Bo'ldi. Stop signallari ham ishlaydimi? Ha, bo'ldi. Bo'ldi, o'chirdi. Buni puli qancha ekan? Puli 8 million bo'lishi deyapmiz. 8 million bo'lishi. Ha, endi kelsa haydab ko'rsa biron nima o'tib berarsiz endi anavisi. Ha, endi jam qo'ymasa aramiga. Ha, ish qilib kelasiz, haydab ko'rasiz. Shu nomerini qoldiraman, o'zingiz xohlagandek savdolashib ana qilaverasiz-da. Endi bu kishini olaylikchi. Tak, bu Bikeland mopedchi ekan. 110 kuba. 110lik. Manaqchasi lekin bittakina qirilibdi-da, bir qandaydir shilganlarmi, nima qilganlar, keyin mana baxshasiga ham arzimagan myatinachasi bor ekan lekin. Menga yoqmagan joyida endi bu bunday. Ha, buni ham hujjatlar joyiga, ha? Bu lekin mana 49 yozilgan, lekin 110ligiga o'xshayapti. Spidometr Haydab 50 dan Ha, 5 ga ha, yozilmaganda, ha. lekin manaqa keladi taksi. Ha, ha. Boya bez prava degan vaqt muxlofkasi. Ha. Balonchalari bo'ladi, lekin hali mana yirtig'i yo'q-ku. Yurib beradi ozroq. Yangi qo'ysa. Silinkachalari zo'r ekan. Silinkalari ham zo'r turibdi. Bunaqa mexanikada, bu mana muftali, yaxshi mexanikasi yaxshi ekanda, bu avtomat, pol avtomatdan haydam, bo'lma, yoqma menga, mexanikasi zo'r. Puli qancha buni? 10 deyapman. 10 deyapti, kelib. Ha, dutami ekan, bular dutamash kerak, dutadimi? Karochi, bular bo'lmaydi-da. Motorcha zo'r ishlayapti lekin, ha. Bo'l, hamma narsasi ishlaydi, ha, buni ham. Aha. Bo'ldi. Поворотный, поворотный. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, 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 bo'ldi. Ha, o'chiring. Spidometr hammasi shot. Ha, shu do'stlar. Sekincha bir qo'lda ham. Ha, ha. Moyka qilingani ham yo'q. Aha. Har qildan bunday, bunday. Shu manzil Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahar. Faqat narxga sotilgan. Assalomu alaykum. Shu kishini nomerini qoldiramiz, o'zi telefon qilib gaplashaverasizda shu mototsikllar do'stlar.